Diqqat, aholiga shoshilinch xabar. O'zgidromet markazi ogohlantiradi. O'z viloyatingizda bir kun oldin yoki bir hafta oldin ob-havo ma'lumotlarini bilishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videosiga bir donalik tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Joriy yilning 13-dan 15 oktyabr kunlari uchun ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Respublikamizning barcha hududlarida havo o'zgarib turadi, yomg'ir yog'adi. Respublikamizning tog'li viloyatlarida yomg'ir yog'ib, baland tog'larda qorga aylanishi mumkin. Faqat Qoraqalpog'iston Respublikasi, Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol sekundiga 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja, kunduz kunlari esa 18-22 daraja iliq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.